بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli Irfon nomli ko'rsatuvni kuzatib borayotgan hamyurtlar, mana bugun sizlar bilan ushbu ko'rsatuvimizda umrning qadriga yetishlik mavzusida suhbatlashar ekanmiz. Ma'lumki, dunyo hayoti har bir inson uchun berilgan bir vaqtinchalik bir sinov muddatidir. Ushbu vaqtinchalik berilgan sinov muddatida aqli bor har bir inson vaqtidan unumli foydalanishlik haqida dinimizda ko'rsatmalar bor. Ma'lumki, dinimizda insonning umri bekorga berilmaganligi haqida oyatlar, hadislar kelgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shuna marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallohul azim. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, Alloh sizlarni dunyoga qaysi biringiz yaxshiroq amal qilishligingiz uchun yaratgan zotdir deydi. Ya'ni har bir musulmon shaxs dunyoga kelar ekan, faqat hayoti dunyoda yaxshi amal qilib, vaqtidan unumli foydalanib o'tkazishligi kerak. Siz bizga ma'lumki, tarixdan ma'lumki, hayotini, vaqtini yoshlik davridan unumli foydalangan, hayotini ilmga bag'ishlagan insonlar vataniga, eliga, yurtiga xizmati sinib, kelajakda o'zidan bir buyuk nomlar qoldirgan inson bo'lib o'tishgan. Siz u biz vaqtimizdan unumli foydalanish haqida dinimizga murojaat qilar ekanmiz, payg'ambarimiz alayhisalomning shunday bir mashhur hadislarini esga olamiz. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, ikkita buyuk ne'mat borki, unga ko'p insonlar uning qadriga yetmaydi, deyaptilar. Ya'ni buning biri sihat salomatlik, ikkinchisi bekorchi vaqt, bo'sh vaqt. Mana shu ikkita buyuk ne'matni odamlar qadriga yetishmasgan ko'pchilik. Shuni qadriga yetgan holda siz u biz yoshlar ayniqsa vaqtimizdan unumli foydalangan holda ilmga berilsak, ilm o'qisak, vaqtimizdan unumli foydalansak, inshaalloh kelajakda vatanimizga, elimizga, yurtimizga bir nafimiz tegadigan, kelajakda farzandlarimizga, nevaralarimizga nafimiz tegadigan bir inson bo'lib yetishar ekanmiz. Ya'ni shunday hadislar borki, vaqt haqida so'ralish haqida qiyomatda payg'ambar alayhisolamdan shunday bir hadis borki, qiyomatda inson bolasi to'rtta narsadan so'ralmagunicha qadami joyidan siljimaydi deganlar. Ya'ni uning birinchisi umrini nima bilan o'tkazgani, yoshlik davrini nimaga sarflagani va moli dunyosini qayerdan topib, qayerga sarflagani va bilgan ilmiga qanchalik amal qilgani haqida so'ralmagunicha oyog'i joyidan siljimaydi deganlar. Demak, bu yerda umrni nima bilan o'tkazgani bo'lakcha so'ralib va yoshlik davri haqida bo'lakcha so'ralar ekan. Demak, aziz yoshlarimizdan iltimos qilamizki, yoshlik davrlarini behuda o'tkazib, bekorchi narsalar bilan o'tkazmasdan vaqtlardan unumli foydalanib, ilmga berilib, ilm o'qib, kitob o'qib, yaxshi amallar qiladigan bo'lsa, albatta maqsadiga muvofiq bo'ladi. Vaqt haqida gapirar ekanmiz, suhbatimizni olib borar ekanmiz, mashhur tobiinlardan biri Hasanul Basriy rahmatullohi alayhining mashhur gaplari yodimizga tushadi. U kishi aytgan ekanlarki, "Ey odam bolasi, sen ma'lum kunlardan iboratsan. Shuni bilginki, bir kuning o'tarkan ma'lum bir kuning qisqarib boradi" deganlar. Shuning uchun siz u biz yoshlar vaqtimizdan unumli foydalanishligimiz kerak. Hozirda ko'proq afsuslanarli bir holat borki, yoshlarimiz, kattalarimizda ham shu holat bor. Vaqtlarini ko'proq vaqtlarini internetdan, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardan bekorchi narsalar, videolar, rasmlar ko'rishlik bilan yoki bekorchi yozuvlar yozishlik bilan vaqtlarini o'tkazishyaptilar. Aziz yoshlarimizdan iltimos qilardikki, internetdan, ijtimoiy tarmoqlardan ham unumli foydalanishsa, ilm o'rganishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Vaqt haqida suhbatlashar ekanmiz, islom dinida bo'lmasa-da boshqa dunyo tarixida o'tgan ulug' insonlar
vaqtdan qanday foydalanish kerakligi haqida bir qisqagina ma'lumot bor ekan. Bir inson, ulug' inson vaqtdan unumli foydalanishligi uchun har bozorga chiqqanlarida kiyim olishligi uchun birdan 2-3 dirama kiyim olgan ekanlar. So'raganda men yana kiyim olishlik uchun bozorga tushmayin, shuning uchun vaqtimni tejashlik uchun 2-3 dirama kiyim oldim deganlar. Yana birlari vaqtdan foyda yutqazib qo'ymasligi uchun oyog'i bog'ichi yo'q oyoq kiyim olgan ekanlarki, oyog'idagi bog'ichini bog'lashlikka ham vaqtimni sarflamayin deb. Shuning uchun musulmon inson aslida dinimizda ta'limotlariga quloq solib, yuqorida kelgan oyatlarni bilib, hadislarga quloq solib, tariximizda o'tgan ulug' sahobalar, tariximizda o'tgan ulug' insonlarning gaplariga quloq soladigan bo'lsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Payg'ambar alayhissalomning shunday bir hadislari borki, 5 narsadan oldin 5 narsani g'animat biling deganlar, keksaligingizdan oldin yoshligingizni, kasalligingizdan oldin salomatligingizni, mashg'ulligingizdan oldin bo'sh vaqtingizni, boyligingizdan oldin kambag'alligingizni, o'limingizdan oldin hayotligingizni g'animat biling deganlar. Shu hadis bilan yakunlar ekanmiz. Aziz yoshlarimizdan iltimos qilib so'rardikki, vaqtlardan unumli foydalansin. Hozirgi davrimizdagi hozirgi hayotimizga shukr qilib, vaqtlardan unumli foydalanib o'tkazishsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'lar edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.